Azizlar, biz yaxshi kayfiyatda mening yurtim telekanalida OMON-OMON dasturini davom ettiramiz. Va birinchi mehmonimiz xalqaro toifadagi biznes murabbiy Ixtiyor Do'stmiyatovni taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Siz ko'rib turganingizdan juda ham xursandmiz. Bir ma'lumot bilan hamma yurtdoshlarimizni tanishtirishimiz kerak. Kuni kecha Toshkentda yangi kitobni taqdimoti bo'lib o'tdi. Qadam ba qadam deb nomlangan kitob, muallif esa qarshimizdagi inson Ixtiyor Do'stmiyatovni o'zlari bo'ladilar. Shaxsan bu kitobni taqdimoti kitobxonlar orasida juda bir katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Hattoki juda ham ko'plab insonlar qiziqish bildirishdi. Shaxsan men ham bu kitobni olganimda uni o'zi aslida birinchi qarashda bilasizmi, kitob o'shaganingizda uni muqovasiga ahamiyat berasiz, sifatiga. Sifati juda ham a'lo darajada va varoqlab ko'rganingizdan keyin undagi mavzularni ancha toshi og'irligiga ahamiyat bersak bo'ladi. O'zi aslida mana shunday bir biznes vakillar uchun har doim mana shunday tijorat bilan shug'ullanadigan insonlar haqidagi kitobni yozishingizga o'zi aslida nima sabab bo'ldi? Nima turtki bo'ldi sizga? Men o'zim ishchi oilasida tug'ilganman. 6-sinfimdan beri mana shu yoshimga qadar, hozirgi paytda 35 yoshdaman, juda qiynalib katta bo'lganman. Men har doim o'ylardimki, qani edi biron bir odam bo'lsa-ki, hayotimda meni yetaklaydigan deb. Keyin endi nima deydi, bu missiya o'rnida ayta olaman, bemalol bu narsani o'zimga o'xshagan o'sha 6-sinfdan katta bo'layotganlarga atab yozildi. Ya'ni men o'zimni o'zim xohlagan ustozni o'zimda kashf qildim deb o'ylayman. Biznes trening haqidagi kitoblar juda ham ko'p, lekin O'zbekistonda bu adashmasam birinchi kitob va shunda 100 ming tiraj, to'g'rimi? Juda ham katta nashr etilibdi. Qanday qilib bunday yutuqqa erishdingiz? Hali buni yutuq deb ayta olmayman, lekin maqtanadigan narsamiz ko'p. Nimagaligini aytaman. Bu kitob aynan biznes va shaxsiy rivojlanishdagi menimcha birinchi kitob, bilmadim, bungacha balkim yozilgandir. Lekin men o'zim o'tmishimda prodyuser bo'lganligim uchun ham targ'ibot ishlarini yaxshi tushunganim uchun men xohladimki, eng kamida 100 mingta tiraj qilaman. Ya'ni lekin bu hali 100 mingtada to'xtaydi degani emas. Balki 1 millionta bo'lar. Talab kattami bu kitobga? Talab juda katta. Biz hali bu kitobni qo'limizga olmay turib 10 mingta sotib bo'lganmiz. Hali olmay turib, ya'ni hammasi mening o'quvchilarim. Mana shu kungacha qadam ba qadam onlayn treningini qatnashchilari hozir mana 22 mingtadan o'tdi. Demak, onlayn olib borayotgan treninglaringizni kitob tarzida qo'llama qilib chiqasizdingizda. Ham kitob, ham qo'llama. Bitta buni kuchli tarafi ham shundaki, buni ichida ahamiyat bersangiz, har bitta mavzudan keyin 5ta joy qoldirilgan, 5ta savol bilan, ya'ni coaching savollarimdan. Inson mansiz ham bemalol o'zini ustida ishlash uchun. Bolalikda Ozodbek Nazarbek bilan faoliyat yuritgansiz, ularda prodyuser bo'lgansiz, adashmasam? Men shogird bo'lganman. Shogird bo'lgansiz, demak, sizni qaysidir ma'noda hayotdagi ustozingiz, garchi qo'shiq aytishni o'rgatmagan bo'lsalar ham, hayotda o'zingizni o'rningizni topib olishingizda ularning mehnatlari beqiyos. Ustoz kitobni qanaqa baholadilar? Ular o'qib chiqdilar, hamma narsani tabrikladilar. Ikkinchi kitobingni biz chiqarib beramiz dedilar. Mana 100 mingta tirajda nashr etilibdi. Bu bilasizmi, baribirga ham biror narsani taqdimot etishdan oldin unga talab qanchalik, shu taraflar ham hisobga olinadi. Bu kitobga ham talab shuncha katta bo'ladi deb o'zingiz o'yladingizmi yoki 100 mingta tiraj baribir katta? Katta. Bu mening maqsadim. Misol uchun bizada hali hamma ham bizani mentalitetda hamma ham juda kitobxon emas. Lekin men oldimga shunaqa maqsad qo'ydimki, o'qimasa ham o'qitaman dedim. O'rgansin shu narsaga. Qachongacha bizani xalqimiz yoki yoshlarimiz kitob o'qimaydi deb yuramiz. Agar kerak bo'lsa, moliyasini ham ta'minlaymiz. Bu narsani har bitta o'sha o'sib kelayotgan yigit-qizlarga sovg'a qilib bo'lsa ham yoki sotib bo'lsa ham o'sha narsani kerakligini ko'rsatib beraman men dedim-da. Bu aslida maqsad. 100 mingtani nima deydi? Targ'ibot qilish. 100 mingta odam o'qisa, demak u 100 mingta tavsiyachi bo'ladi. Keyin boshqa o'rtog'iga yoki dugonasiga aytadiki, men shu narsani o'qidim, haqiqatan menda nimadir bo'ldi,
ko'p narsani tushundim, sanam o'qi deydi. Bu boshqa tillarga tarjima qilish rejalarda bormi hozir? Ha, hozirgi kunda mana rus tiliga bo'lyapti, ingliz tiliga bo'lyapti. Turkiyadan 2 nashriyot hozir bizga chiqdi. O'zimiz shug'ullanamiz, o'zimiz tarjima qilamiz. Xullas, siz bilan kelishish protsess ketyapti. Protsess ketyapti. O'zbekistonda esa-chi, bu masalan biznes treninglarga bo'lgan talab kuchlimi o'zi? Hozirgi yoshlar asta tushunyapti. Misol uchun 10 yil oldin men tahsil berayotgan paytimda yalinib ham chaqira olmasdingiz. Ha, hozirgi kunda endi odamlar tushunyaptiki, ha, demak, men nima qilaman, ko'p vaqtimni ketkazib. Bundan ko'ra o'rgansa bo'lar ekan. Ko'nikma faqat o'rganiladi. Misol uchun siz yaxshi osh pishirishni bilsangiz, men umuman bilmasam. Men nima qilaman, hech qanaqangi nima deydi, qoidasini bilmay turib, ko'p proba qilgandan ko'ra, mana bitta ustiga borsam А бундан кейин буни соласан, бундан кейин буни соласан деб бир ўргана оламан. Бу худди шунақа нарса. Ўзбек Хошимовнинг бир китоблари бор. Дафтар хошиясидаги битиклар. Мана шу китоб жуда ҳам кичикни, лекин унинг ичида жуда ҳам кўп ҳаётий мавзулар ёзилганди. Бу китобни ёзилишига салкан 30-40 йил вақт сарфланган эканди. Кўрганларини ёзиб қўйганлар, кўрганларини ёзиб қўйганлар ва йиллар тажрибалар давомида мана шу китоб омма эътиборига тақдим этилган. Бу китобда ёзилган нарсалар ҳам бир кунда ўрганиб қолинмаганда бу 17 йиллик мани меҳнатим. Mana shu savolni bermoqchiman. Mana shu kitob tajribalardan kelib chiqib, mana shu bizni qo'limizga yetib kelguncha qancha vaqt o'tdi? Yetib kelgunigacha juda ko'p ham ketmadi, lekin bu kitob yozishga kelgunimcha 17 yil ketdi. 17 yil ketdi. Bu juda ham katta muddat hisoblanadi. Chunki hammamiz bilamizki, bugun o'sha biznes treninglar juda ham ko'p o'tkazilyapti. Ayniqsa mana shu tijorat sohasini mashhur vakillari tomonidan yoshlarga ko'rsatmalar beriladi. Lekin ularni ko'rsatmalarni aksariyatida bizga o'rgatiladigan narsa shundan iboratki, inson o'ziga qat'iy ishonchni qo'yish kerak. Juda qat'iy qarorlarni qabul qilayotgan vaqtlarda yoki boshqa mavzularda juda ishonch bilan yondoshish kerak degan motivatsiyalar ko'p beriladi. O'zi aslida biz faoliyatimizni mana shu biznes sohasi yoki boshqa sohalarda yutuqlarga erishishimiz uchun bizda o'zi ko'proq qaysi kamchilik kuzatiladi aslida bugungi kunda. Men boshqacha qilib aytgan bo'lardim. Har bitta insonni o'sha pul ishlashi ham, ya'ni katta moliyaga erishishi ham, umuman qilayotgan hamma harakatlarini maqsadi o'zi xohlagan hayot tarzida yashash. Ya'ni asl maqsadi o'zi xohlagan hayot tarzida yashash. Ya'ni uni farqi yo'q, siz hozir nimaga harakat qilyapsiz, boshqa qilyapsiz. Endi uni oxirini bilib turgandan keyin, o'sha hayot tarzida yashash kerakligini bilib turgandan keyin, hozirdan yashayveraman. Bu ketma-ketligi sal noto'g'ri demoqchiman-da. Bizning tushunchamizda shunaqada ertaga shu kun kelsa, keyin shunaqa yashayman. Keyin yashashni boshlayman. O'sha narsani agar inson tushuna olsa, haqiqatan menga nima kerak? Prioritet bo'yicha-da. Ham qanaqa hayot tarzida yashagan bo'lardim deb o'ylab ko'rasiz, sizni uje nima deydi, ertalabdan kechgacha nima qilishingiz, qanaqa lifestyle da yashashni xohlayman desangiz, bo'ldi. O'sha narsani o'zi sizni xohlagan natijangizga erishtiradi. Moliyada ham, boshqa narsada ham. Bugungi kunda juda ham ko'p treninglar, mana shu biznes mavzusida coachlar ko'payib ketdi. Lekin bu bitta tarafdan ham yoshlar pul sarflab boradi mana shu treninglarga. Bir xillari masalan tekin bo'lsa ham vaqti ketadi, vaqtini sarflaydi. Mana shu o'ziga trening tanlayotganda yoshlar qaysi jihatlarga e'tibor berishlari kerak? Men sal boshqacha aytgan bo'lardim. Bizda azaldan ustoz-shogird an'anasi bor. Misoli men uni ko'proq qo'llab-quvvatlayman o'zim aslida. Nimaga deganda men ustoz ko'rganman. Endi hozir bu narsani nomi endi trening, seminar, master-klass boshqa narsaga aylanyapti o'zi aslida. Endi meni ham o'sha xalqaro toifadagi biznes murabbiylikka nima deydi? Davoyim shundan iborat bo'lganki, o'zim berayotgan ta'limotni professional tarzda berish. Ya'ni misol uchun men shunchaki ustoz bo'lib yonimda bitta bola yuraverishi mumkin yillar davomida. Nima qiladi u yillarni yo'qotib, agar men o'sha narsani misol uchun 1 yil davomida bera olsam. Ya'ni logikasi shundan iborat. Endi bitta insonga emas, ko'p ommaga. Ha. Endi treninglarga yoki seminarga borilayotgan paytda o'sha trening yoki seminar o'tayotgan o'sha trenerni deylik, murabbiyni deylik, agar hayot tarzi, uni hayot tarzi haqiqatdan yoqsa,
ko'ngliga yaqin bo'lsa, unda borgani ma'qul. Psixologlarda ham shunaqa narsa bor-ku, o'sha psixolog seni yaxshi ko'rishing kerak deyshadi. O'shanda uni ta'siri kuchli bo'ladi. Oddiy psixolog qarshisiga borib o'tirgan umuman foydasi yo'q. Uni sevib qolish kerak, yaxshi ko'rib qolish kerak. Uylanish shart emas. Lekin suhbatlashish kerak. Mana shu borada bir narsa hozir esimga kelyapti. O'tgan yili adashmasam Toshkentga mashhur motivator tashrif buyurgandi. Nikuchich-a. Tashrif buyurganida u ham mana shunaqa bir narsalarni aytganda, hozir siz aytib o'tdingiz, biz o'zimizni bugundan boshlab baxtli his qilishimiz kerak. Albatta ertaga o'zimizni orzularimizga erishganimizdan keyin emas, bugundan yashashni boshlashimiz kerak. Oddiy o'zimizda ham gap bor-ku, bugun yasha, ertaga kech bo'ladi degan gaplar bor-da. Erta bo'lmasligi ham. Ha, erta bo'lmasligi ham mumkin. Bugun mazza qilib yashashimiz kerak. Lekin savol shundan iboratdi, biz O'zbek xalqi asosan farzandlarini kelajagini o'ylab yashaydigan xalq hisoblanamiz-da. Ota-onalar ko'pincha o'zlarini o'ylashmaydi bizda, faqat farzandlarini o'ylashadi. O'sha kitob bo'lsa ham farzandiga olib berishadi, o'zlari o'qishmaydi. Mana shunaqa yashab kelayotgan xalqqa mana shu kitobni taqdim etsiz, u hayotini yangidan boshlashi kerak-da. Samolyotga o'tirgan paytingizda o'sha xavfsizlik qoidalarini tushuntirayotgan paytda, o'sha havo anaqasi buzilgan paytda deydi. Sizga tepadan maskalar tashlaymiz deydi. Aytadiki, maskalarni avval o'zingizga taqing, undan keyin farzandlaringizga taqing deydi. Nima uchun? Chunki inson o'zini qutqara olmasa, qanaqa farzandlariga yordam beradi? Endi biz faqat farzandlarimizga investitsiya quvuradigan bo'lsak, biz o'zimiz qolib ketamiz. Ularga ham ziyon qilamiz, o'zimizga ham ziyon qilamiz. O'zi aslida shunaqa. Shuning uchun men nima demoqchiman? Har bitta inson eng xavfsiz investitsiya qilish kerak faqat o'ziga. Bu sal egoizmga ham o'xshaydi, chetdan qarasangiz, lekin unaqa emas. Bizda boshqacha qilib aytishadi, namuncha o'zingiz o'ylaysiz deyshadi. Bolangga e'tibor qilmayapsan deb aytishadi. Ha, endi bu mentalitet nimasi? Lekin misol uchun sizni aytadigan bo'lsak, siz o'zingizga investitsiya qo'ring, men kafolat beraman, farzandlaringiz sizdan kuchli bo'ladi. Nimaga? Chunki siz kuchlisiz. Siz o'rnak bo'la olasiz u kuchliligingiz bilan. Hattoki u investitsiya deganda faqat bilim emas. Kiyimingiz bormi, tishingiz bormi, sochingiz bormi, umuman o'zingizga. Nima bo'lsa ham o'zingizni kuchli qilishga investitsiya qilishingiz kerak. Eng zo'r o'qib, o'zingiz sohangizda eng yuqori darajaga erishishi payida bo'lsangiz, bo'ldi, avtomatikki farzandlaringiz, oilangiz hamma o'sadi. O'zi. O'zingizga qilgan investitsiyadan boshqa har qanaqangi investitsiya xavfli hisoblanadi. Lekin o'zingizga qilganingiz bu ancha oldin isbotlangan bu narsalar, qarang, eng xavfsiz ekan. Kitob varoqda yozilgan chiroyli bir yozuv e'tiborimni tortyapti. Cheksiz imkoniyatlar sari. Nima deb o'ylaysiz? Har bir insonda cheksiz imkoniyat bormi? U mablag'siz ham dunyoni yoki umuman mana shu odamlar orasidagi eng boy insonlardan bo'lishi mumkin, lekin baribir insonlarning imkoniyati cheklanganmi? Haqiqatan ham har qanaqangi insonda imkoniyatlari cheksiz. Faqat u o'zi tushunsa bo'ldi. U chegaralarni biz o'zimizga qo'yamiz. Biz qanaqa qilib shu narsani tushunishimiz mumkin? Bu keyingi darajaga o'tib deb gapiraman. Men u qanaqa deydigan bo'lsangiz, misol uchun o'sha Mike Tyson bitta zo'r so'zlar bor, har doim nima deydi, yoqadi menga. O'sha shug'ullanayotgan paytida ko'p narsaga chidamaydi-da o'zi, chunki og'riqda hamma yo'q, og'riq. Og'riydi, boshqa qiladi. O'sha azgina o'sgan paytidagina, ya'ni azgina o'zini komfortini tark qilgan paytidagina uni imkoniyatlari cheksizligini biladi deydi. Endi yana bitta fakt bor bu narsaga. Shaxsiy rivojlanish bo'yicha dunyo ekspertlaridan Steven Covey nima degan edi? Har bitta darajadan keyingi darajaga o'tish faqat og'riq orqali. Uni boshqa ilojisi yo'q. O'sha og'riq orqali bo'lsa ham keyingi darajaga o'tsangiz, imkoniyatlaringiz cheksizligini bilaverasiz. Ungacha bilmaysiz. Mana hozirgi ahvolda bilmaysiz. Balkim biz mana shu qiyinchiliklarni, og'riqni qabul qilishimizdan qo'rqib yoki undan on qo'rqadi undan. Qo'rqadi. O'ziga qulay bo'lgan muhitni tark etish juda ham qiyin. Shuni qanday qilib birinchi qadam qanday bo'lishi kerak? Men har doim aytaman, bu narsa endi motivatsiya degan so'zlar bor-ku, men yoqtirmayman unaqa narsani. Yo'q, motivatsiya bu zo'r narsa, go'zal narsa, lekin buni tushunchasi misol uchun hamma har xil tushunadi. Ana nima deydi, u motivatsiya beruvchi. Men motivator emasman. Men murabbiyman. Tushunasizlarmi? U katta farqi bor. Men soha egasiman. Motivatsiya berishingiz mumkin, siz ham berishingiz mumkin bularga. To'g'rimi? Nimandir gap. Siz ham berishingiz mumkin. Men aytamanki, motivatsiya qisqa muddatli bor. Hozir men sizni zo'r motivatsiya qilib ko'ningizga olib yoqib qo'yaman, lekin
من مدتان کیشیم من از اوجان استن قمیس بربر. درسته؟ لکن مотивация بار اوزیز گوزیز بیاره یعنی. او خانگاده سیز بو سیز مقصدیس. مثال چون شونه که مقصد کوین کی سیز کری بس اخلاق مسن. این دو آدم بار کی خارق خیالر سرده آرزو کلده. لکن منشو آرزولاره شون چه کی آرزولیگی چه قابکت مسلیگی چون نمکلش کرک یا کی نمکل مسلیک کرک. بیاردم من کورسات بود که ما هر برمون اچیمیز دو ازمون بالالیگیم از بار. او بالالیگ تنقیدلر رو آسوده قابکت کنده بر پایتله. تنقیدلر آسوده قابکت. اوشانیم چونم اوش قرخ پایان بالا خازر ازون ریالیزات کرده که هر دویم قرقت. او آرزوسی بار. لکی ایچ خوی میدی. چونکی اونگی یتی بگنده سم بومی سم بار بار. چون اسمه یا که نمکل سم بار اشلا اوندن کرده. مثال چون. سندر لگن. یگرما یاشده قربان بگن، 80 یاشده کومل گن دیگه. یعنی یگرما یاشتن 80 یگرما یاشده بذار ایشان سیزلیم نه ولدر بول دیگونه. یعنی او 80 گذشتم شون چه کی یاشده؟ باشکه کسب ده قط تدر. اوه چی ده کسب منافت با مختصر بگن بالا کومل ده. 80 یاش گذشتم فقط جسدی یاشد دیگه ده. و اکثریت بذار مینتالیت مزدا عین خسه کوپ انسان دشون نکه. لکن بند پسیکولوژی گتیگش لیجایلر خم بار؟ بار البته بار. همه نرسانه هر کانکنگی موفقیت دیسمه یا کی بر باشکه چه تعریف دیرسمه بلو ولی کی هر کانکنگی بیزنسمن خلیات کن اشیز نمومن 80 فایز بو پسیکولوژی عادی که 20 فایز میخانیزم یه نبر سوال مثلاً بیزنس ده آماد qanchalik ahamiyatga ega. Masalan, ish boshlaganda bir marta harakat qilishadi, ikki marta harakat qilishadi, natijasi bo'lmagandan keyin, puli kuygandan keyin ko'pchilikning ishtiyoqi so'nib ketadi. Mana shu birinchi urinishda yoki bo'lmasa ikkinchi urinishda natijaga erishish uchun nima qilish kerak? Endi birinchi urinishdami, ikkinchi urinishdami, uni farqi yo'q. Muhimi har bitta biznesmen, umuman biznesga kirayotgan odamda qat'iylik bo'lish kerak. مثلا چون منم 5 مرتبه بانکروت بودم من، اونو هیچ کانکا یمان جاییو، داتو آلتان تیس بود. یه اند بله بومید یه تن تیس دا بوم مسئله‌یم ممکن. شما اسم؟ یعنی بذار نمی بگن تقدیر دهم دامیت ترش میسکری، قطعی بولش میس. و اکنون صفات نایت آلمان بیم اول ایگلوچن بولش کری. هر کانکا اینگی وضعیت که از بیزنسمن نه حیاتو فقط جریو قصده. مثلا چون بذار بیزنسمن دیگه اند کیم کورام میس؟ مالی هستن کورام میس ده. شون چون همه بیزنسمن باید بسکلید. کیم بوله سانسه بیزنسمن بوله من. نمی چون دسته اونو پلی کوپت دید. شون اخ بکارید. و حالا اینکی بیزنسمن نه خیاط طرزی همه هم چه دامی نه. اوشه خارکترگه ایگه بگن دیلیک ارکک یا که ایال بیزنس لیدی اونو ایکتا صفته بولش لازم. قطعیلیگی بولش کری. همده ایگلو چند بولش کری. همه نرسی که ماسلاش چند بولش لازم. آمد که کلا دیگه بولست. این اگر آمد که کلا دیگه بولست، ما آمد سال باشکه چرا تعریف برم من؟ ما ازم آمد تکت میم خشک چون. مثال چون شخصا ازم. اونو یارتش کری، اونو کشف کلش کری. اگر آزاد که مال دنیا تر لاده، آمد تاس کته بطور دیگه فایده مس. شوند تا ما قدم شیسان چون تو اینجا سوال است، بولی که تو رستم. خود شوند که تعریف بیاریم ما. ای بونار سال من ازم شاگرد لرم دیم. همه همه دکوزه تامن. دیارلی همه دبر خلاش لید. یعنی آمد نمی خلاص کت مثلا اونا کوره کشف کلی بود منشون که از زیرداشتلر بسیجی خازر منشون دیگر کرکلی تفسیرلر نمیخوانم از آرکالی بیلش که حرکت کردیک و امید کلام است که بو تفسیرلر سن حیات اینگزد جدیم کرک بوده تشریفیزدن خورسان بودی کت رحمت سلام کت رحمت